Hurmatli obunachilar, e'tiborlaringizda eng ходовой bo'lib turgan спальный komplektlarimizdan birisi bo'lgan элитный havolatamiz. Полный набор ida 10 dona predmeti bo'ladi. Chester idan tortib to стойка oynalargacha. И buni zo'r yeri эксцентрика сборка bo'ladi и tandem mexanizm qo'yilgan. Teyindan qo'yilgan nosi zo'r desangizda, joy kattaroq bo'ladi. Ichida пространство si hamda ko'targanda sifatroq ko'taradi. Teyinda kapot mexanizmi bor, sofalari bo'ladi, именно стойка oynalari, shkafini o'rta oynasi damirdan ishlangan, LED nelari qo'yilgan, bemalol pultni yoqib o'chirsangiz bo'ladi. Pastda maska uchun ikki dona tortmasi bor. Biza Vudex firmasini официальный dileri hisoblanamiz. Shuni hisobidan sizlarga eng arzon narxdagi sifatli спальный komplektlarni taklif etsak bo'ladi. Bemalol do'konga kelsangizda ходовой modellardan har doim bemalol do'konga kelaverasizlar. Xudo xohlasa, ходовой modellardan har doim упаковка da tayyorlari bo'ladi. Zo'r narxlarda taxlab beramiz.